Tura. Yorilgan narsani yana shirib yorasan uka. Ko'ting nechinchi yilda oling? Ko'ting nechinchi yilda qizligini berilgan? Ko'ting silkasini kim olgan? Götdüm silkasi alınmagan elden. Ha. Alacak mısın? Ya men ko't sikmayman. Menem göt sikim ben de şunu hiç aytib turibman da. Ko't sikkanam ko'tiga siktirganam ko't hisoblanadi. Yo, bize om sikamiz, om, ağa. Omni qayerdan topamiz? Bir tane $100 bak o, şunu karmak ilip durup aynadan çıkarıp koysan, geleveredi özü. Geleveredi astan. Normalniy bola pulga om sikmaydi. Normalniy bola tekinga sikadi. Doğru. Bu gaping ham doğru lekin. Normalniy bolani tekinga ko'radigan joylari bor, jo'ra. Doğru, bizlar ham hali pul berib sikmaylik. Endi prosta qayerdan olaman omni deganingga aytyapman-da. Ağa. Ya endi onasini o'zi normalniy bola pul berib om sikmaydi. Pul berib om sikayotgan odam o'zini qadrini bilmaydi. Yaxshi, Sardor, do'stim. Mendan xafa emasmisan? Men shuni uchun uylandim. Yo, sendan xafaman. Men hech kimdan xafa emasman. Biza bir oddiy kolxozchi bola. Biz ham shunday, Jo'rajon, biz ham shunday. Men ham hozir stroykadan keldim, onasini emsam. Ena stroykada o'tiribman, taqir-tuqir yurib turibsan-ku, ustima hozir dosh posham tushib ketadi, kellama yollaydi. Men videolarini montaj etaman, doğrusu sen başka türlü tushunasan da bu köt meni yomonlab chiqdi, yana bir narsa mening ko'nglimda ina bu sahana bak-ku, kiri yo'q baribir, kiri yo'q. Jo'ra 1 million prosmotrga qancha pul olyapsan, to'g'risini ayt. Endi shuni ham aytib o'tiraymi shuncha odamning yanında. Aytmasang bo'lmaydi. 1 million prosmotrga qancha pul olyapsan? 1 million emas, 1 milliondan past raqam beradi. Mingdan o'tsa bo'ldi prosmotr bir videoga. Bilaman. 1 million prosmotrga qancha pul to'layapti TikTok? To'g'risini xalqqa ayt. Xalqqa eshitayotgan kun keldi. Ayt. Nechta odam eshitib o'tiribdi, senda 2000 ta bor, 2,5 ta bormi? Bor. Mana shu holat ichida aytaman, prosmotr masalan oyiga eng oz oldim deganda $800-700 oyiga. Eng ko'p oldim deganda $1200-1300 olaman. Men video qo'ymayapman-da, video qo'ymayapman. To'g'risi. Onasini emsin bilib maktabda borib 7 yil universitetda o'qib, necha yildir pora berib, kontraktlarni to'lab, 4 million oylikka maktabda domlalar qilayotganlar eshitinglar buni gapini, eshitinglar. Gapir. Oson, bu ham oson emas. Agar 5 marta boshqa birovning kontentini qo'yib qo'ysa ketdi, monetizatsiya. Meni bu 10-15 akkauntim bu. Bu ko't meni yomonlab chiqqaniga TikTok bunga pul to'laydi. Bu pidaras poyiga $800,000, $1,200 meni so'kib chiqqaniga oladi bu pul. Bizda bir gap bor, Sardor, bizda bir gap bor. Amallagan om sikadi. Tushuntira oldimmi? Bizda bir gap bor. O'shanaqa gap bor. Baribir yomon bola emassan, Sardor. Seni yaxshi taniyman, ko'pdan kuzataman, efirlaringni kuzataman, odamlarga, masalan, yetin olmayotganlarga yordam beryapsan. Men oldinlari boshlab Sulton Muhammad bilan o'ynarding. O'sha paytlar yomon ko'rardim seni. Yo'q, qarasam mujik. Xuddi sen ham bizday bir ko'nglingda kiri yo'q. Baribir tiling yomon bo'lgani bilan ko'nglingda kiri yo'q ekanda. Shuning uchun men haligi qo'shningni bitta 70 yoshidagi qo'shningning uyini, devorlarini qurib berding. Malades. Men o'shandan keyin bor-ku seni o'zim do'stim deb tan oldim. Oldin iqtisod, keyin siyosat deydi. Videolar chiqaraver. Sen ham aka yoshing katta, oilani tervatyapsan, halolingmisan? Men boya so'rading, yana aytaman. Hozirgacha ham xafa bo'lmaganman sizlardan. Bundan keyin ham sizlardan xafa bo'lmayman. Chunki qanday qilib bo'lmasin, mana bu TikTokda aldab pulini olyapsan. Tushunayapsanmi? Aldab emas. Burada aktyorchilik kerak. Ozgina jillichilik, aktyorchilik kerak. Lekin hayot bilan TikTokni tenglashtirmash kerak. Hayot bilan TikTokni tenglashtirgan odam sikilib ketadi, TikTokga kira olmaydi. Shunday. Qanday quloqni keratishing kerak ozgina.
qanday qilishingdan qat'iy nazar oilangga, bola chaqangga, misol yaqinlaringga, misol yordaming tegyaptimi aka? Men to'layotgan pulingdan, olayotgan anoningdan roziman, xafa emasman. Men xafa Lekin emasman. sening videonga pul alıyorum. Sening videongda avtoriski bor. Sening videonu 1 minutdan ko'p qo'ysam blok atadi, monetizatsiya ishlamaydi doğrusu. 1 minutdan kam qilib qo'yaman sening videongni. Lekin 1 minutdan olib bormayman. 1 minutdan o'tirsam sening videonga avtoriski tushadi. Rostini ayt, rostini ayt. Shuncha umring mobaynida qo'ygan videolaringda, misol necha yildan beri video qo'yasan? Meni qo'ygan videolaring necha million prosmotrlargacha yetib ketgan ayt. Seniki 3,5 bitta videomda 3,5 milliongacha bo'lgan. Haligi qiz haqida men prosta prikol qilib qo'ydim uni, u chinga aylanib ketdi. Birinchi to'g'ri men qo'ydim aytganingdek o'sha videoni. Men uni u daraja bo'lib ketadi deb o'ylaganim yo'q to'g'risi. Hamma mendan qashat qilib olgan to'g'risi. Men u daraja bo'lib ketadi demadim. 3,5 million prosmotr bo'lgan o'sha video. Nima bilan qo'ydim seni? Haligi bloger borki, ismi kim edi uni? Baqaloq. Kim uni? Shuhrat Kopti. Shuhrat, ha. Shuhrat. O'sha bilan qo'ydim seni, haligi telefon qilib, bir odamga telefon qilib, u efirinda telefon qilib o'tirdim, men seni yoniga qo'yib qo'ydim prosta. O'sha videoing 3,5 million prosmotr bo'lgan. U narigi akkauntda ular. Gap yo'q, gap yo'q. Lekin 1 minutga olib bormadim. 1 minutdan o'tirsam meni blok bo'ladi-da, avtoriski bor videolaringga. Jo'rajon qara. Nimaiki qilishingdan qat'iy nazar eplayapsan, eshak desak tamom. Boshqa gapim yo'q. Yaxshi, men senda gapim bor. Mana hozir xalq orasida aytaman. To'g'risi narigi akkauntimda ham 140 ming obunachi bor, bunda 171 ming obunachi bor. Meni Sardor Gans sen deb o'ylab ko'p odamlar yozyapti-da menga. Men aldashni yomon ko'raman. Men biza Xorazmdan bilasan o'zing. Bir gap deymiz. Shunday ayol kishilar yozyapti, Sardor meni o'g'lim o'lib qolmoqchi, Sardor meni ukam o'lib qolmoqchi, yordam kerak. Opa, Sardor emasman, iltimos deyman. O'ziga yozinglar deyman. O'ziga yozib bo'lmayapti, men telefon nomerini qayerdan bilaman uymanda. Kuniga bir 100-200 odam yozadi. To'g'risi borki, seni so'rab. Bor to'yib ketdim, bor lishga ilib qo'ysam, lishkagina o'zidan-o'zi avtomatik ochilib yana yozishaveradi. Juda ko'p. Yo'q, hozir gap emas. Juda ko'p xalq yozyapti, Sardor. Shunday. Endi mana shunday holatlar bo'lgan Jo'rajon. Men mana shu fake akkauntlarimni nomimni ochgan odamlardan nima uchun xafa bo'laman? Uyimga kelaveringlar, Qashqadaryoda turaman. Uyimni topasanglar yordam beraman, kelaveringlar deb odamlarni allab turib uyimga jo'natgan Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistonlardan uyimga odamlar kelgan, shu fake akkauntlar allagan uchun. Voy bile, ana shu bo'lmaydi-da. Bir nima tamaq qilib boradi. Borgandan keyin sen ham xuddi osmondan yoningga tushgandek tushadi-ku, masalan, odam tayyor turishi kerak. Tayyor bo'lmay qolgan paytlari bo'ladi. Yura aka eshit. Ertalabdan kechgacha O'zbekistonda yurgan paytim bir kunda eng kami azizam ko'rgan, hoji ham ko'rgan, uyimga kelgan hamma mehmonlar ko'rgan. Bir kunda eng kami 20 tadan ziyod odam kelaydi uyimgacha. Malades. Bilaman, videolaringda ko'psini ko'rdim. Kuzataman men. Video chiqarsang kuzataman. Ko'raman. Qiziqib ko'raman. Shuning uchun aka, shuning uchun mana shu fake akkauntlardan iltimos qilib qolaman. Meni nomimdan bitta insonni sarson qilib, bitta odamni ovora qilib umid bermanglar. To'g'risi. Menga kelishib ko'rsatishadi propiskani. Opa, bu men emasman, siz bilan yozishmaganman deyman. Chunki meni YouTube'im yo'q. Meni misol shaxsiy ofitsial YouTube kanalim yo'q. Men YouTube'ga faqat qo'shiq eshitgan kiraman, tamom. YouTube'dagi barcha akkauntlarni hammasi fake, Jo'ra. Bitta ham o'zimda akkauntim yo'q. Yo'q, bitta akkaunting bo'lishi kerak, Sardor Gans Refer deganmi qanaqa? Yo'q, hammasi fake.
bunaqa podpiska 600 ming obunachi yig'ilgan u YouTube'da ham. Ya 1 million podpischiki borlar, kanallar bor YouTube'da meni nomimdan ochilgan. Ular menman. Meni bitta ham kanalim yo'q. Xo'p, yana bir narsadan uzr so'rab qolaman. Men narigi fake akkauntimdan seni boshingni nima ushlab turgan? Yusuf ushlab turibdi, boshingni olgan. Yusuf ushlab turgan. Sardor, sen meni yutding. Meni yutganing uchun seni boshingni olishga majbur bo'ldim. Mendan zo'r chiqqaning uchun boshingni inglizchalab ham yozib qo'yibman, ruschalab ham. Shunday qilib Yusuf seni boshingni ushlab turibdi narigi fake akkauntimdan. Bütün O'zbekiston xalqidan uzr so'rayman Sardorni boshini olganim uchun deb mana shunday qilib Yusuf ushlab turibdi. Yorasizlar. Montaj qilib yorasizlar. Va onasini o'zim ko'rib hayron qolaman. Bir kuni qabrga yozib qo'yibsizlar bular. Kim yozgan uni? Qabrda tepasiga meni rasmim turibdi, onasini pastda ismim turibdi. Qabrga uyib yozib qo'yibdi bular. To'g'ri, lekin qo'rqaman, to'g'risi. Juda qo'rqaman. Yomon narsa bu, birovni. Men shunaqangi montaj ishlab qo'yaman. Shu montajim borki, 10 milliongacha ham boradi prosmotr. Lekin qo'rqaman. Bos. Narsa. Bos. Yo. Bizni o'zbeklar borki, bunaqa. Ko'tni ichidan kir qidiradi, nima tirnoqni tagidanmi, kir yo'q joydan inani ujidan kir qidiradi-da. Men qo'rqaman, bor odamlarning gap so'zidan qo'rqaman, borki, bo'lmasa borki, shunaqangi montajlarni ishlab qo'yaman, borki, живой odam ko'ribdi, bilet, haqiqat rostmikin deb o'ylaydi-da. Bu rostga aylanib ketadi-da, keyin bo'lmaydi-da. Qo'rqaman. Men o'zim ham video qilib chiqsam bo'ladi. O'zim ham qilib chiqaman har zamonda. Lekin endi bizni yosh ham 35-36 yoshga borib qoldi-da. Joning sog' bo'lsin. Ishlang yomon jo'rajon. Biz bir aylanaylik. Yo'q, men gapim bor, hali gapimni kuzatmadim. Agar eshitaman desang, xo'p desang. Gap xo'p. Ana shu hozir seni nechta odam kuzatyapti? Faqat mujik. 2,5 ming. O'sha 2,5 ming odamning ichida 2,5 ming odamning ichida menga ayta olasanmi? Jo'ra, men sen bilan o'zini o'zi o'ldirishdan emas. Men u xatnak detski shartlardan emas. Men sen bilan bir battle o'ynamoqchiman. Dunyoga, mana shu dunyoga O'zbekistonga emas, dunyoga men battle o'ynashni qandayligini ko'rsatib qo'yacakman. Qanday shartdan battle o'ynashni men ko'rsatmoqchiman. Qachon? Prosta kino. Biz shunaqa battle o'ynaymiz, odamlar kino ko'ryapti. Hayotdagidek emas, hayotda unutishadi. Hayotga tenglashmaydi. Biz aytamiz, sen o'sha 10 ming odam kuzatib o'tiradimi seni? 100 ming odam kuzatib o'tiradimi? Men sen bilan battle o'ynayman, o'sha 100 ming odaming bilan men seni yutsam yoki sen meni yutsang, odamlar chinga olmaydi buni. Xuddi film, kino. Esmeralda tomosha qilarmidi bir odamlar, bu beklar. Ovqati ham yonib ketardi, yog'i kuyib. Xuddi o'shanaqa men shartdan battle o'ynamoqchiman. Shartni men dunyoga ko'rsatmoqchiman qanaqaligini. Qanaqa shart berishligini.